Assalomu alaykum, Umid Fokus kanaldasiz. Ushbu kanalda qiziqarli antiqa fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Kanalda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga qo'shiling. Instagram sahifamda ham Umid Fokus, ya'ni meni kuzatib boring. U yerda qisqa oson fokuslar bor, ko'rib tezda o'rganib olishingiz mumkin. Bugun sizlar uchun bir nechta antiqa qiziq bo'lgan fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Marhamat, fokuslarni ko'ramiz va birgalikda o'rganamiz. Aytgandek, qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Shu haqida albatta kommentariyada o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Siz xohlagan fokuslar kelasi videoroliklarimizda bo'lishi mumkin. Marhamat, tomosha qilamiz.
Thank you.